Mana i bu shaka chiqibdi jonivor. Jonivor qarang akalar. Dumba ham разрез larini o'ta мощный akalar. Bu ham qo'zi ekan. Jonivor. Bitta baho beramiz qo'ylarga akalar. Jonivorlar. Bular soni ko'p. Mana akalar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari. Akalar, mana va nihoyat shu boquvdagi qo'chqorlarni ham sotuvga chiqaryapmiz akalar. Mana birinchisiga ikki dona qo'chqordan boshladik akalar. Mana birinchisi, mana ikkinchisi. Akalar, xudo xohlasa videoni ko'rishdan oldin bittadan like bosib turasizlar akalar. Like bosganga pul olmaydi, megabayt ketmaydi. Qo'y turishini qaranglar akalar. Hali qo'zi hammasi jonivorlar. Videoni cho'zmasdan bularning ma'lumotlarini tez-tez berib o'tib ketaman akalar. Bugun haftaning juma kuni, 28 mart 2025-yil. Akalar. Qo'ylar qaranglar jonivorlarni. Hali qo'zichoq ikkalasi ham. Hozir bularni bo'ylarini o'lchab, xohlasa barcha ma'lumotni berib o'taman akalar. Mana akalar dumbalari. Tik dumba. Hozir oxirida bitta qo'yib berib ham video qilamiz. Jonivor. Mana hali babachak. Qulog'ida sirg'asi. Akalar, mana. Ushlab turmakam. Mana ko'rishlaring mumkin. 333 и 63. Mana xohlasa qulog'i butun ekan. Shu ozgina sirg'asi bor ekan. Gap yo'q. Mana ikkinchisi akalar. Ikkita ikkita chiqarib, unda xohlasa ko'rsatamiz akalar. Yoqqanini tanlab olaverasizlar. Unda xohlasa akalar, hammasi bular zot yo'nalishiga. Go'shtga emas, go'shtga ham bo'laveradi. Xudo xohlasa narxini ham yo'lda qilib beramiz. Zoti toza hammasini akalar. O'zim terib-terib boquvga tashlagan qo'ylarim edi. Mana buni ham dumbalari. Tik dumba xudo xohlasa. Qo'ylar kichik chors, turishi qiyin bo'ldi videoga tushishi. O'shanga ushlab turib video qilishga qaror qildik akalar. Ikkalasini xudo xohlasa jup olaman deganlarga ketaveradi akalar. Bitta-bitta ham sotilaveradi. Bemalol kimga ma'qul kelgan bo'lsa, telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Jonivor. Olti shularni bitta ko'ryapsiz mana. Hozir bo'ylarni ko'rsatamiz. Qani? Mana akalar, yerdan o'zlaring ko'raverasizlar mana. 85 chiqyapti akalar. Ровно 85 uzunligi. Qani, ashiga tikkasi tushsinchi bo'yniga. Uzunligi mana akalar 85 86 chiqyapti. Xudo xohlasa. Xo'sh, mana keyingisi bu ham akalar 88 ekan. Akalar, 87 to'g'rilik. Mana videoda bunday chiqishi mumkin. 80 85 ga beraveramiz buni ham akalar mana. 85 ga olaverasizlar. Ikkalasi ham 85 dan ekan. Uyt, mana akalar bo'ynidan. Bu ham uzunligi ham 85. Gap yo'q. Xudo xohlasa akalar, bular доставка sini Samarqandgacha qilib yetkazib beramiz. Endi Samarqand, Buxoro deyiladi доставка si akalar, lekin Xorazmga ham, Qashqadaryoga ham jo'natyapmiz kelishilgan holda. Endi Samarqandgacha bepul yetkazib beramiz akalar. Xudo xohlasa telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Реальный olaman deganlar bo'lsa akalar, ishqibozlari bo'lsa telefon qilaverasizlar. O'zbekiston bo'yicha доставка qilib beramiz akalar. Mana. Jonivor. Bularni narxlari akalar, ikkalasini jup olaman deganlarga akalar 11 millionga доставка si Xorazm, Buxorogacha ketaveradi akalar. Mana. Telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Hozir bitta qo'yib berib videoni ko'rsatamiz. Mana akalar yurishlari. Jonivorlar. Yurasinchi? Mana. Kecha bular стачка ga chiqqan cho'chiyapti. Huy! Hurmatli obunachilar, mana keyingi partiyasiga ham bir dona qo'zisidan mana jonivor. Junini oldirib qo'yganimizga akalar bir 2 haftami, 3 hafta bo'ldi ularni. Xudo xohlasa mana sifati yaxshi qo'yiladi. Uzun sifati zo'rlardan terib turib tashlaganman akalar. Mana. Dumba ham qaranglar. Oyoq kiyimlari ham juda boshqacha qo'ydi. Mana. Jonivorni qaranglar akalar. Dumba ham разрез larini o'ta мощный akalar. Qolipdan chiqqanday jonivor. Sifatga bitta baho beramiz akalar. Mana pastdan bitta ko'rsatib qo'yay mana jonivorni. Oyoqlari akalar mana. Endi hozir tag'i ozgina bilchillab qoldi. Boquvda tishini bitta ochib ko'rsatib qo'yaylik. Qani. Mana, bu shaka chiqibdi jonivor. Ikki tish bo'pti akalar. Shaka ekan bunisi. Hali birodarni ochib ko'rmagandik. Jonivorlar akalar. Nima deyapti? Ikki tish qo'yibdi mana jonivorda. Xolos qo'chqor bo'lib qolibdi. Bo'ylarini ko'rsatamiz. Mana akalar. Bo'ylarini bitta o'zlaring ko'rib olasizlar. Hech jonivor. Oyog'i ham qiyshiq turibdi. Mana akalar. 84, 83 ga beraveramiz. 1 santimetr aqa-baqayu. Jonivor mana akalar. Uzunligi 85. Qani, qoch turuncha mana shu qo'yaveraylikchi bitta. Voy, mana akalar. Yushlar qaranglar jonivor. Hurmatli obunachilar, bu ikki tish qo'chqorimizni narxini akalar 5,5 million deymiz, kami bor. Xudo xohlasa kelishib beramiz. Telefon aloqa chiqarasizlar. Akalar tepasiga kelib olaman desalaring ham telefon qilsalaring, aloqalar tashlab beramiz xudo xohlasa. Bularning soni ko'p. Mana akalar. Bemalol telefon qilib kelaverasizlar uyga akalar. Tanlab olaverasizlar. 20 ta qo'chqor bor. Akalar mana keyingi partiyasiga 4-qo'chqorimiz akalar. Mana. Bunisini ichini ochchi, bu ham pishak emasmi ish qilib? Ha, bu ham babachak ekan hali. Och shuni. Bo'ldi, ko'rindi. Hali babachak akalar mana. Jonivor. Kallasi ham kichkinagina ekan hali. 10 oylik ham bo'lmabdi shekilli bu qo'y. Lekin dumbasi akalar mana haqiqiy dumbaligidan qo'chqor. Jonivor. Juni ham akalar simjun mana. Simjun bo'lib tushyapti ekan bu juni. Mana dumbalari chiroyli xudo xohlasa. Buni akalar qo'yni ko'p maqtamasdan sразу bo'ylarini ko'rsatamiz. Jonivor. Qani? Mana akalar oyog'ida uchidan ko'rishlaring mumkin akalar. 85. 85 plus minus akalar qo'ylar hammasi. 85 plus minusga olaverasizlar xudo xohlasa. Bir qara jundi ichida emas qo'ylar. Uzunligi akalar 80 ekan bu. Gap yo'q. Jonivor. Bitta baho beraman. Ushlab turishlik bo'l, tiyim, kiyma. Mana akalar. Xudo xohlasa qo'ydi gazi bor. Mana oyoq kiyimlari ham, oyoqlari ham mana cho'tki jonivor. Qo'ylar akalar o'ta hurkak ekan bu qo'ylar. To'g'risi, qo'rada turgan endi chiqyapti, mana shu tashkada ham yurgani qo'yapti jonivorlar. Mana, qo'lingga olib turchi. Hurmatli obunachilar, bu qo'chqorimizni ham narxini 5,5 millionga beramiz akalar. Akalar mana. Endi 5-qo'chqorimiz akalar. Jonivor. Munchalari ham bor. Mana, munchalari jonivorlar. Lekin akalar o'ta hurkak ekan, bizni qiynayapti hurkaklik jonivorlar. Mana, akalar bitta baho beramiz qo'ylarga akalar. Jonivorlar. Hay. Chopachalik. Umuman turmas ekan qo'ylar akalar. Qo'yib ham video qilmayapti bular. Oyoq kiyimlari xudo xolasa zo'r. Razrezlari o'ta moshina qo'ydi akalar. Razrezini qarang jonivorni. Mana, tepasigacha razrez. Jonivor. Gap yo'q. Mana. Qani bo'ylanib o'chaylikchi buni? Olib metrda? Sekin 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 kel qo'ylar. Hurkiyapti. Hech ushlab turma ekan. Oyog'im bukib turibdi. Akalar bunisi kichkinaroq ekan, mana 80 chiqyapti. Lekin eng semiz qo'ylar akalar mana shu qo'y. O'ta polvon qo'y jonivor. Mana uzunligi 85. Uzunligi akalar 80 plusga beraveramiz buni ham. 85 ga bormas ekan. Mana bo'yni ham baqa tirayapti. Mana. Qo'ylar akalar o'ta uzuq qora qo'ylar. Qo'yga qo'shgani zo'r bo'ladi akalar. Hali bir marta qo'yga qo'shilmagan mana. Baqa sekin qo'yib yuborchi. Qani. Qo'yib yubor. Xo'sh. Mana akalar. Yuklar bitta baho beramiz. Jonivor. Mana turishini qarang. Jonivor. Akalar bu qo'yimizga narx nechidan chiqibdi? Buni ham akalar 5,5 millionga beramiz. Buni ham chinochi, ishqilib bu ham pishak emasmi? Aka, hali akalar, hali qo'ylar hech qaysisini chinochi ko'rmaganman mana. Bu ham qo'zi ekan. Jonivor. Deyapti akalar. Telefon aloqa chiqarasizlar. Video съёмка larimizda xato kamchiliklar bo'lsa, uzr so'raymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.